Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun 3-avgust haftaning shanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani Begobod qishlog'idan Tolibjon akamizni oldiga keldik. Bu yerda akalar zotga liniyasi yaxshi qo'chqonlar bor. Shular qo'ldan kelgancha navbatni yoritib beramiz. Albatta, like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasiz. Tolibjon akamizni ko'rishib qo'yaylik. Aka, omonmisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi, tinchmisiz? Akamizdan to'liq ma'lumotni olib beramiz. Omon turgan joy, ob-havo, buni sharoit juda zo'r ekan, lekin shunday anovda akamiz o'zi ko'p qo'chqonlari ko'p ekan, bu yerda endi nasl uchun olib kelgan qo'chqonlar bor ekan, shularni Rahmatjon buni endi so'yib anov qilgani go'shtga uvol deyapti. To'g'risi go'shtga uvol deyapti, lekin liniyasi bor. Yaxshi qo'chqonlar ekan. Hozir bularni bo'ylarini akamizga aytdim, o'lchab qo'yibdi. Nechchi chiqdi buni bo'yi? O'lchanga. Bunisi 87 chiqdi bu. 87 ga 87. Ha, bunisi 85 ga 85. 85 ga 85. Bunisi 3-chi 83. 83. Endi sekin tishlarni ham bir ko'rsatib qo'yaylik. 15 kun bo'ldi-da. Anaqaga o'tganiga, mana shu yaylovda yuradi shunda. Mana ikki tishga yangi chiqardi mana. Hali rostlamadi bo'lsa. Oltita tushlarini ham ko'rsatib qo'yaylik. Zotga. Xudo xohlasa zotga. Bemalol. Kimdir qiziqqan foydalansa, biz xursand. Sovliqqa qo'shsangiz bo'ladi. Hozir endi sezon boshlandi akalar. Qidirib yurgan akalar bo'lsa, endi jo'natib qo'ysalaring maqsadga muvofiq bo'laveradi. Mana bergisini ham ochib qo'yinchi. Sovliqqa qo'yadi desa, bizda sovliq yo'q, hammasi qo'chqor. Bo'lmasa, uni bolasini olamiz o'zimiz. Ikki tishi. Sizda hammasi qo'chqor. Hammasi. Ikki tishmi? Ha, ikki tishi. Bu buni ham ikki tish bo'ldimi? Bu ham yangi chiqargan bo'lish kerak. Bo'ldi. Mana endi to'kibdi bu. Aha. To'kkan mana hali chiqarmadi. Endi sekin bu yoqqa yetalavaringchi. Qo'chqonlar bir aylantirib ko'rsatib qo'y. Qo'yib yuborish kerak. Ular bog'lov turmagan akalar. Yaylovda yurganda. Yaylovda yurgan, ozgina hurkib turibdi. Lekin holati yaxshi. Kilalari necha kilo chiqadi? Taxminan 100 kilo atrofiga borib qoladi, Rahmatjon shusi. Mashsa. 100 kilo yoni berdi. Sekin polvon hurkitmay turing, men bir aylantirib oyoqlarini ko'rsatib qo'yaylik. Holati ideal ekan agar. Chiroy deysizmi, ekstra deysizmi, mana shu garbanoslari deysizmi, hammasi. Bu edilboy ekan bu. Onasi edilboy ekan. Mana yana. Yemoq ichmoqlari zo'r-a? Nasib. Mana shu yaylovda ha, ikki mahal chiqib garantiyasini beramiz. Xolos. Birar hafta garantiya berasiz? Ha, 10 kunga garantiya bor. Mana bu yerda qo'zilari ko'p ekan ekan. Bulisi arasha. Buni ikkita arasha, bitta edi bu. Bu arashalari. Ishlarini ham ko'rsatib qo'yaylik. Kelishib qolsa aka, dastlabkasi bormi aka? Endi dastlabki qilib beramiz, xudo xolasa. Ammo joyingiz rosa uzoq ekanda, keyincha ham. Tovushami dasta yuradida bular. Ha, bir sanatoriyaga keladigan bo'lib, kesalaring ham bir dam olib ketadigan joylar ekan. Juda barhavo joylar ekanda. Xo'p, buni sizga bitta ko'rsataylik. Hozir arashan akalar, liniyasi bor. Ularni o'z tayi qayerdan kelgan? U Qirg'izdan kelgan bular. Qirg'izistondan tushgan. Qirg'izistondan kelgan bitta ukamiz bor, Akramjon degan bola olib kelib bergan. Qo'ziligida, qo'ziligidan bir boqamiz-a buni. Demak, ishonchli liniyalar, ha? Yeb ichishga. Mana razrezlarni ko'rsatib. Razrezlar ham o'ta chiroyli. Qo'y, qo'y. Qo'y o'rniga. Qo'y. To'g'ri ko'rinmaydi bu. Buni sizga ham qo'yib yuboring chiqani. Urkaroq shekil. Haydab kelasiz endi. Uchalasini bir joyga sekin. To'plasangiz. Qolganlarni ham haydab keling chiqib. Narigini ham haydab. Akalar, mana qo'chqonlar o'zini holatida. Mana juda chiroyli qo'chqonlar. Xo'p. Tolibjon aka, nechi bilan aytamiz endi bularni narxini? Endi bular dollar emas, boshqa emas. 8 milliondan kimga ma'qul bo'lsa beraman. Xo'p, tanlab olish 8 million. Ha. Har biriga 8 milliondan. Har biriga 8 milliondan berishsa. Xo'p. Endi buni uchalasini bir joyga olib qo'yaman degangach, o'n kelishtiramiz. Kelishamiz. Ha, yo'li bor.
Üçkələsi bitti yürgen, başı koçkarlıya baş bulu yürədi, ola? Mən həkələ koçkarlığa nərxini eytildi, kilib, bimala, savda qılıb, ya ki onlayn savda qılıb, alışız mümkün, ləkin, bu şey, Qırğızstandan, apkiyyən. Yaxşı koçkarlardı, zatı, liniyası var koçkarlardı, vallar yəkin, iki tə araşan, bitti yedil boy. Aşı iki tə sarıqa araşan, həkələ. Bunu əkəmiz etəyəb, kiçin əliyi dağqanda sarıq idi, onu qəqərib kütdü. Qəqərib kütdü, ha, maşınsın gəni bir xalıdı. Üçələsini bir cəydə apqı gənəkən, kiçin dəyilərdi. Üçələsini bir cəydə apqı gənəkən. İndi soğulu ola bərdə səti vardik, ola qoçqar. Bala ki, qoyaq desən, indi qoçqar, soğulu yox. Asın faydalansın, ha? Ha, kimdir asa, makul kesə, alıb faydalansın. Qoçqar qoşub, bana. Qoçqar qıdır yürgən əkələr gəlsə, Ləyikdə basıb, icabi fikirlədi, yazıb qoyurinlər. Nərx eytil gəni minən, heç kim, əkən ki, satmadı, kirişdə. Satamın deyəni yox. Məqəzi, nərx yeməz, savda qılıb, olurasız. Qob, en əsasisi, əkəmiz savda gər yeməz, alıb satar yeməz, deyək qon. Qızıq şikəyib kəyəmiz özümüz. Oylən qurvalıydə sət var, deyək qızıqıb. Bolları qoğa gəl. Ona bol ab kəyəmiz də? Ona bol ab kəyəmiz. Ana bola kiygan. Bu uchalasini alohida zotga olib kelganmiz o'zimiz, bolasini olamiz. Ha, bu u ichkaridagilar ona bola kiygan. Ha, narigilar ona bola kiygan. Bular o'zini qo'yga qo'shamiz deb qo'ziligida olganmiz. Olib kelganmiz. Pulga qiziqib savlovlar sotib yubordik. Lekin buni ko'kingizda basharalariga garbonozlar boshqacha chiqqanligini o'ta. Burgut, burgut tili burgutga o'xshab qayrilma bo'lgan ekan. Kineizəm zor əgən ləyikən? Kine zor. Ümbələrinin halatını qürsətib qoyik, rəzrizləri oğulası zor. İngə səhəsə ayaqları yəm, uzun-uzun. Bula hələ... Bu, yəndi kiçki, onu üçüncü səhəli çıxarmadı. Yəndi tiştəşlədim onu kiçki-kiçki. O kiçkinə yəndi şiş. Onun 15 gün buldu çıxar gəni. Bana onu bir tamanı çıxdı xalat tişi, iki tane bitti. Bula rəsmən tartı qürgən əzi o? Yox, aldırıra tartır ya. Ləkin öküm metrdə ölçəb qoyuyam. Qaysını ölçədi? Üçələsini ölçəyəm, metrdə. Ha, metrdə ölçəb qoyuyam. Telefon rəqamları izə etvarın içi? 93-li. 407-76-10. Telegram, WhatsApp var? Telegram var. WhatsApp yox, Telegram var. Telegram var. Əgələ, ləkin, bir nəsən eti, antin nəsəl, yaşıraq çıxməydi ekən. Çünçün, qayta-qayta əlaqaya çıxıb ya ki, Esimiz yönəti qoysələyik, yönətsələyik, məsələn, həkəmiz özü qeytətdən sizə alaqa çıxışı mümkün. Çünki bir antina yox, cəyəkən, cədə tippəlik, ya ki, cədə pəslik, cəyəmi. Həmən çarvası qə, topqanıq, Allah bərəkə versin, sağ bolin, salamat bolin.